Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizga hamma bajarishi mumkin bo'lgan tez va sodda texnikani o'rgatmoqchiman. Buni men birinchi marta qilganimda natijani atigi 7 kun ichida olganman. Bu usulni 7-7-7 texnikasi deb nomlanadi. Bu qanday ishlaydi? Siz bir necha oddiy qadamlarni bajarishingiz kerak bo'ladi, lekin birinchi navbatda shoshilmang va har bir qadamni diqqat bilan bajaring. Agar siz ko'rsatmalarga amal qilsangiz, 7 kun ichida pul, sevgi yoki boshqa narsalarni jalb qilishingiz mumkin. Nima qilish kerak? Siz ijobiy so'zlarni ketma-ket 7 kun davomida ertalab 7 marta va kechqurun 7 marta takrorlaysiz. Buni qanday qilishni tushunishingiz uchun 7-7 usul misolini ko'rib chiqamiz. Birinchi qadam, sizga kerak bo'ladigan narsalar haqida o'ylash. Aytaylik, sizga qandaydir xarid uchun 7 kun ichida 5 million so'm kerak. Bunday niyatingiz bo'lsa, ushbu istakni ifodalaydigan qisqa, ijobiy so'zlarni yaratib oling. Masalan, men bugun 5 million so'mni ular qayerdan kelishidan qat'iy nazar qabul qilaman. Keyin siz chuqur nafas olish bilan oddiy va tezkor vizualizatsiyani amalga oshirasiz. Bu qiyin emas. Ko'zlaringizni yuming, bir necha marta chuqur nafas oling va pulingizni olganingizda qanchalik baxtli bo'lishingizni aqlan tasavvur qiling. Bu hayajon va bu quvonch pul olishni kaliti bo'ladi. Shundan so'ng o'sha so'zlaringizni ketma-ket 7 marta qog'ozga yozib chiqing. Bu amallarni 7 kun davomida kuniga 2 marta bajaring. 7 kundan keyin qog'ozni yoqib tashlang va unuting va xohishingiz bajarilishini kuting. Sizning xohishingiz agar shu 7 kun ichida bajarilmagan bo'lsa, albatta yaqin kelajakda amalga oshadi. Real istaklarni tanlashni maslahat beraman. Shunda siz ularni yo'nalishi bo'yicha o'zingiz harakat qilishingiz mumkin. Kattaroq miqyosdagi istaklarni bajarish uchun siz ko'proq energiya sarflashga tayyor bo'lishingiz kerak. Umid qilamanki, bu usul sizga ham yordam beradi. Sinab ko'ring.